Bugungi videoga xush kelibsizlar. Bugungi videoda men uy hayvonlarini to'playman. Tushunmagan bo'lsanglar, bu modda artefakt ishlatganman. Mana shularni hammasini yasab chiqishim kerak. Tushunmagan bo'lsa, mana shu hammasini yasab chiqishim kerak. Mavigacha yasab chiqishim kerak. Xullas hammasini yasab chiqishim kerak. Tushunmagan bo'lsanglar, video davomida tushunasizlar. Bu birinchi qism, ikkinchi qism chiqishini xohlasanglar like bosinglar, obuna bo'linglar. Xullas biz cho'zib o'tirmasdan videoga ketdik. Biz Afrikada paydo bo'ldik, ya'ni savannada. Men Afrika deb ko'proq aytaman. Daraxt chopishni boshladik. Hamma uy hayvonlari ham sizlar o'ylagandek oson yasalib bermaydi. Hozir ko'rsatdim, har bittasini craftga olmos kerak. Har bittasini emas, bittasini craftga olmos kerak emas xolos. Shuning uchun birinchi bo'lib o'shani yasash kerak. Lekin yasay olaman buni. Mayli, daraxt chopdim, keragidan ortiq va maydalaymiz. Verstak yasaymiz. Verstak yasalsak ham bo'ldi. Verstak yasaymiz. Bu konga tushib bittikda temirli bo'lsak bo'ladi. Shuning uchun tezroq tosh kovlab kuchayishimiz kerak. Bo'lsa o'sha konga yuraylikchi. Faqat ovqatim yo'q har ehtimolga qarshi. Mayli, bu yerda o'zi nimalar bor? Temir yo'q shekilli, lekin bu yerda nima bor? Balki tush kerak. Yana bu yer qorong'i emas. Yana bu yerda maxluqlar ham bor emas. Lekin mana bu yer qorong'i, yo'q temir. Ularni kovjaymiz. Xo'p, endi bo'lsa bu yerdagi bir nechta ko'mirlarni kovjaymiz deyishim shart. Men ovqat topishim kerak. Qayerda ekan ovqat? Keyin konga tushaman. Chunki ovqatsiz konga kirish qanaqa bo'lishini bilsanglar kerak. Yana bunaqa savannada haliginaqalar ko'p bo'lasdi. Moblar, o'shalarda ovqat olsa bo'lardi. Qayerda ekan ovqat? Mana zombi qayerdan kelib qoldi? Sen qayerdan kelding? Qaysi go'rdan kelib qoldi bu zombi? Menimcha mana shu yaqin atrofda kelib qotgan bo'lsa kerak. Qayerdan keldi u yana zombi? Ovqat ham topilmayapti. Ovqat topib oldim aynan konni oldida. Bularni o'ldiramiz. 2 dona. Yerda boshim yurmanmi? Bu yoqqa kelsangchi, bu yoqqa kel. Hozir konga cho'ktirib yuborasan meni. Bu yoqqa kel. Bo'ldi. 2 dona go'shtni boshimga uramanmi? 2 dona bo'lsa. Mayli, mana bu yerdan sekingina chiqamiz-da, yana ovqat qidirishga yo'l yo'talamiz. Yo'q, tovuqvoylar. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Tuzuk yuribsizlarmi? O'lishga tayyormisizlar? Nima asabga tegib qochaverasan? Buncha asabga tegib qochaveradi-da bu. Va bizda 3 dona go'shtni nimamga ursam ekan a? Tushda pastga berkinib olishimiz kerak. Bo'lmasa maxluqlarga yem bo'lib yuramiz. Shuning uchun pastga tushib olishimiz kerak. Xo'p, mashallalar yasaymiz va ikkinchi qo'lga olamiz. Ko'p qulay bo'ladi. Qulay degan so'zlab topdim. Lalalalalalal. Endi mana shu yerda o'tiramiz tong chiqquncha. Yo'qsa maxluqlarga yeb bo'lamiz yoki tashqariga sursak bo'ladimi? Mayli, bular pishguncha men kon kavlab turaman. Balki temir toparman. Yerdagi tuproqqa tuxum qovurib qo'yibdimikan? Hayot, nimaga tuproq bor? Yerda tuxum qovurib qo'yibdimikan unga? To'xtanglar. Mana bu yoqqa basharlar qo'yish kerak. Bo'lmasa maxluqlar paydo bo'lib asabimga tegadi. Xo'p, hamma yo'qqa qo'yib chiqish kerak. Maxluq paydo bo'lsa agar pishamizda qovurilamiz keyin. Yo'q, temirlar ham pishib bo'libdi. Ajoyib. Xo'p, endi bo'lsa temirda qalqon va kirk yasaymiz. Birinchi bo'lib qalqon yasaymiz. Keyin bo'lsa kirka yasaymiz. Xo'p, nima bo'lyapti? Tayyor.
Ana temir ko'rka tayyor. Toshib ham sinib borayotgandi. Ana isn't it ironic degan achifka berishdi. Sen temirdan narsa yasading. Ajoyib. Endi bo'lsa ketdi. Konkavlashda davom etamiz. Konkavlashda davom etamiz. Xullas. Shunasilar degan umiddaman. Men ashuna degim kelyapti-da. Bayli. Hop. Endi bo'lsa qalqonni ikkinchi qo'lga olamiz. Mashalani bo'lsa ovqatni oldiga olamizda. Xullas qornimizni kavlashda davom ettiramiz. Yo'q, 2 sekundga pauza qilganimda temir chiqdi. Majja. Faqat 2 dona ekanda ham mayli, boriga shukr qilamiz. Bu nima balo bu? Nima bu? End portal qalasimi yoki bo'ldi, tushunarli. Bu yerda bitta uy hayvoni bo'ladi. Xullas sandiqda baviyaroqdamidi. Pasha dedi shekilli. Pashetni sandig'ini uxlatishimiz kerak. Sal baviyaroqqa kelamiz va ochamiz. Yo'q, bu yerda squid pet bor ekan. Ya'ni bu uy hayvoni suv ostida nafas olish imkoniyatini beradi. Birinchi uy hayvonni yasaganimiz uchun achivka berishdan ajoyib. Endi bu yerda boshqa joyda kavlash kerak. Bu yerga tushsak zombilar paydo bo'ladi. Zombilar bilan jang qilgim kelmayapti. Redstone topib oldim. Redstone'dan ba'zi craftlarda kerak bo'ladi. Qaysi craftlarda kerak bo'lishini ko'rsataman. Qani o'sha nima hamma. Mayli. Pet deb yozamiz. Pet deb yozsa chiki puki. Pet deb nolet deb qo'ydim. Mayli, pet deb yozamiz. Nima nolet deb qo'yapman? Pet deb qo'yamiz. Mana Marvinga redstone kerak bo'ladi. Marvinga ham redstone kerak bo'ladi. Yana bilmadim. Yo'q, yana 2 sekundga pauza qilganimda temir chiqdi. Ajoyib. Shunaqasiga ham temir to'plasak bo'ladi. Chiqdi. Qanchalik omadliman men. Nimaga omadliman men? O'zi omadlimanmi? Nega o'zi omadliman? Yetib kelibdi-ku. Mana shu yerdan olmos topsak bo'ladi. Mana shu yerdan bedrock bor joylarda olmos bo'lishi mumkin. Mana temir kirka bilan kovlash butunlay hatto toshini yasab olsak bo'ladi. Chunki olmos chiqqanda kirkamiz singan bo'lsa biz omadsizmiz. Moliga qarshi 2 ta yasab olsak bo'ladi. Agar hozir olmos topilsa biz bitta hayvonni yasak bo'ladi. Bitta emas, ko'p. Boshqa modlar ham bor. Ko'pgina modlar bor. Shunday ekan, ko'proq video qilishim ham mumkin. Shuning uchun ko'proq like yig'ib berasizlar. Bu bedrock ko'zdan ketasizlar, balandroqqa chiqmasak. Bu temir chiqdi. Ajoyib. Mana shunaqasiga ko'pgina narsalar to'plab kuchayib ketsak ham bo'ladi. Qarib to'lib ketdi-ku, musullarni tashlab olish kerak. Qayoqqa tashlab olsam bu musullarni. Mayli, bu yoqqa tashlab olaman desa bedrock alaqib beryapti. Mayli, bashika tashlamay ketaman. Taxta kirkani boshqaraman. O'tni ham boshqaraman. Granitga nima bor? Toshga nima bor? Dioritga nima bor? Mana bunga nima bor? Mavungachi nima bor? Mavunga nima bor? Bu kerak bo'ladi. Mavun nima deysizlar? Obsidian bo'lakchalari. Umid ular saligindaqalar bor-da bu modda. Har xil narsalarni bo'lakchalari. Ya'ni zumrad, olmos, lazurit bo'lakchalari bor. Mana. Hozir nugget deb yozamiz. Ko'mirda bo'lakchalari ham bor. Mana nugget. Mavetta bor-da, Ender marvaridniki ham bor. Mana ovozi keldi. Balodir ovoz keldi menga. Mayli, yo'q, lazurit chiqdi. Lazurit hali bizga sehrli stol yasaganimizda qurollarni kuchaytirish uchun aniq kerak bo'ladi. Hamma biladi-ku, to'g'rimi? Video 9 da suratga olinishda boshlagan. Messi, Ronaldo,
menga Ronaldo. Real yoki Barsa menga Real. Coca-Cola yoki Pepsi menga Coca Pepsi. Bo'pti-ku, endi tashqariga chiqish kerak 2 soat yangi yilgacha, ya'ni. Qancha bu yilgi Ramazon 17-fevral boshlanar ekan. Meni xabarim bor. Mana shu yerdan keldik va mana shu yerdan kelib biz tepaga chiqamiz. Endi aytib qo'ydimda bitta fakt sifatida. Biz bu kovlashlar natijasida 6 ta olti va 11 ta temirga erishdik. Bu yomon emas. Bo'lmayotgani meni nimagadir qilyapti. Nima bo'lyapti? Tepaga chiqaylik-chi. Qani tepaga chiqamiz. Tepaga chiqilsang-chi, nima bo'lyapti? Tepaga ketdik. Ular o'lgan bo'ladi, ashlarni, vadurlarni uxlatamiz. Yo, yana tutishyaptimi? Yo, endi toy bo'lyapti-kan. Skeletlar bor ekan. Yaxshiyam qalqoni bor. Hammasini o'ldirib tashlayman. Faqat zombini bolasi bor ekan, hammaydi. Shunday kulyapsizlarmi? Yomg'ir bo'lyapti. Voy. Hammasini o'ldirishimiz kerak. Basayga. Ya qoch. Reja tutib olishimiz kerak. Ularni qanday o'ldirish bo'yicha. Hammasini bitta kelishga majbur qilamiz. Bitta uraman, keyin qochaman. Sen kelyapsan. Buyoqqa. Nimaga menga Hunger effektini berasan? G'isht. O'sha skeletdan suyak yoki kamo yoki o'q olishi mumkin, shuning uchun buni o'ldirishimiz kerak. Ye, zombini bolasi. Yo'qol zombini bolasi. Yo'qol zombi. Nima aytganing? Aka-ukamsan, yo'qol. Voy, jichcha jonim qoldi. Qoch. 1.5 jon qoldi. Jon to'ldirish kerak. Jon to'ldiramiz, muhim jon to'ldiramiz. Barakaga tushmaymiz. Xavotir olmaymiz. Yo'q, baliqlarda pishirib ovqat qilsak bo'ladi. Shuning uchun bu baliqlarni o'ldirishimiz kerak. Faqat yomg'ir yog'gani chakka bu oldi. Bu yoqqa kelsang-chi, bu yoqqa yaramas baliq. Ana tayyor, baliqni o'ldirdik. Endi bo'lsa surish kerak bu yerdan. Yomg'ir yog'vorsa, uni moblar yonmaydi. Nimaga bo'yadi? Bir nechta moblar bir nechta yondi. Bu yerda yorug'lik ko'ryapmanmi? Yo'q, lava ko'l topib oldim. Dezirga borishga hali erta, shuning uchun bu lava ko'lni qoldiramiz. Uzoqroq ketaveramiz. Yo'q, qo'ylar topib oldim. Qo'ylardan ovqat qilsak bo'ladi, shuning uchun qo'ylarni o'ldiramiz. Senga bitta zarba, senga bitta zarba. Senga ham bitta zarba, bu yoqqa senga bitta zarba. Xo'p, senga ham ikkita zarba bersak bo'ladi. Aytgancha cho'llardan piramida topib olsak bo'ladi. Hozir piramida topib olsak bo'ladi. Skelet. O'ziga jon to'ldiramiz. Yaramas skelet. Hozir o'ldiramiz. Basay. Bitta zarbaga bordi, xolos. Bitta gon bor ekan, bitta temirga olasak bo'ladi. Faqat ovqatimiz nechta ekan? Ovqat 7 ta. Qo'ydi go'shti va yana bir nechta mayda-chuyda ovqatlar bor ekan. Xullas, endi biz piramida topishimiz kerak. Tong bo'lyaptimi yo tun bo'lyaptimi? Bilish qiyin bo'lyapti. Lekin nimaligini bilmadim. Xo'p, endi ketdik. Piramidaga ketdik. Piramida topsak u yerda olmos bo'lishi mumkin, oltin bo'lishi mumkin, oltin olma bo'lishi mumkin. U yerda bag bo'libdi. Yana bitta lava ko'lni topib oldim. Mayli, hozir nezirga borishga erta aniq. Bu yerda qo'ylar bor ekan. Bash qo'ylarni o'ldirib ovqat qilsak bo'ladi. Qo'yga tush temir kovlasak bo'ladi. Temir kovlasak bo'ladi bu yoqqa. Temir kovlasak bo'ladi. Bitta gapni 100 marta qaytaraman. Menga nima? Endi yotoq yasab tundan xavotir olmasak ham bo'ladi. Faqat tun tushyaptimi? Yo, tong bo'lyaptimi? Tun tushyaptimi?
tunishyapti uxlavorishimiz kerak. Qani verstakni qo'yamizda yotoq qo'yasan. Allayo bolam, allayo yotamiz. Piramidaga olg'a. Qishloq topdim, ajoyib qishloq topdim. Qishloq topdim xullas. Bu yerda sandig'ida narsalarni uxlatishimiz kerak. Qog'ozlar tiqilib yotibdi va endi busurlarimiz solamiz. Bunga nima bor? Bunga ham nima bor? Xo'p. Bunga nima bor? Bizga o'zi bir sak tosh yetadi ortiqchasi bilan. Xo'p, yana nimani solsak bo'ladi? Menimcha bo'ldi. Endi bularni hammasini olamiz. Ajoyib. Bu yerda samolyotlar bor ekan, yana uylar bormi? Buncha bitta uy. Yo'q, galib qishloqlar bor ekan. Yo'q, sharsharachasi ham bor ekan. Sharsharatasida cho'milsa bo'lar ekan. Cho'milsang bo'ladi. Buncha g'alati gapirasan? G'alati gapiraman-da. Mayli, endi bo'lsa sandig'ini uxlatishimiz kerak. Men sandig'ini uxlatma. Uxlataman. Senga nima? Bu yerda charx bor ekan. Mayli, bunisini olamiz. Bu videodagi eng xavfli vaziyat maxluqlar bilan urushayotgani bo'ldi. Galemga tegmaymiz, chunki uni hali qishloqni himoya qilishi bor. Biz uni maqsadiga to'sqinlik qilishimiz kerak emas, hech qanday aybi yo'q. Nima deganim o'zim tushundimmi? Bitta xuddi shunaqa uy topib oldim bu yerda. Don va birgala busur bor ekan. Buncha ham mana uni yo'qotamiz. Bavuni ham yo'qotib kelyapti. Bilasizlarmi, hattoki bavuni qilaylik-da. Bavuni xarita qilamiz. Nima balo bu? Nima balo xarita bu? Nima balo bu? Nima balo bu? Olmos kirga ha bo'ldi. Albatta. Nima balodir bor ekan u yoqda. Qani o'sha yerga borib ko'rishimiz kerak. Nimadir bor ekanda. Qani ketdik. Nima ekan u? Buzilgan portal bo'lsa zo'r bo'lardi. Yo'q, oddiy joylar ajoyib. Nima ekan u? Nima balo ekan? Nima men bu yerga keldim. Ahmoqqa o'xshab. Yo'q, bu bulutda. Bo'ldi, tushunarli. Sizlarga tushuntiraman. Xullas, bu olamda bulutchalardan uy hayvonlari yig'sa bo'ladi. Biz hali bir dona uy hayvonini oldik, xolos. Xullas, endi keyingi qismda Bashitda uy quramiz. Hozir bu qismda bu yerda o'marishimiz kerak. Xo'p, sal teparoqqa chiqamiz. Bir gala latlar bor ekan. Mayli. Ovqatlarni pishirib turaman. Bu yerda o'marguncha. Bu verstaga qo'yamiz, tayyor. Endi bo'lsa maviga ozgina solamiz. Buni yarmini olamiz deyapman. Yarmini olamiz. Xo'p, endi bo'lsa mavunday qilamiz. Bir donagina ko'mir olamiz. Va mana bu baliqni pishiramiz. Baliq jonimizsan sen. Mana uni qobiliyatini tekshirib ko'ramiz. Rav kod ekan buni yoqtirgan ovqati. Ya'ni pishmagan baliq. Bitta turdagi baliq. Endi bizga suv kerak. Suv ostida nafas olish imkoniyatini beradi bu hayvonni yozilish uchun. Hozir tekshirib ko'ramiz. Qanday ko'radi? Bo'ldi. Men suv ostida nafas oladigan baliqman. Baliqli W Craftman. Yo'q, qum. Yo'q, Maja. Mashina kelyapti, qochinglar. Bolalar, qolinglar, mashina kelyapti. Pip. Uchyapman. Juda manoqli hayvon ekan. Ajoyib.
Mana bu yerdagi savollarni hammasini uxlatishimiz kerak. Bu yerda savol ko'p bo'ladi, savollarligini hisobga olsak, bu yerda savol ko'p. Lal. Oddiy joylar, mana bu yoqda oddiy joylar bor ekan. Yo'q, mana bu yerda ham sandiq bo'ladi. Mana shu yerda uxlatishimiz kerak. Bu yerda nima balo? Gul qo'ygich. Hop. Yo'q, buni mana bunaqalarga aylantirsak bo'ladi. Hammasini. Menga nima? Ha, mayli. Endi bo'lsa, sen kimsan? Nimadir sotishsa bo'lasdi. Yo'q, mana bu yerda ham savol bor ekan. Bularni ham uxlatamiz. Nima bo'ldi? Nima, men hozir videoni pauzaga qo'yishdim, gapirib qoldimmi? Ular sandiq topolmayapman. Blokni topdim, lavali ko'lamalar. Endi bu yerdagi oltin blokni sekingina uxlatish kerak, faqat lava emas, yo'q bu olsin. Ajoyib. Endi bo'lsa sekin uxlatamiz. Hop. Nimaga bu yerda sandiq yo'q? Savol sandiq yo'q. Savol sizlarga. Ga sandiq yo'q, har doim sandiq bo'lishi kerak-ku. Sandiqni topgunimcha ko'rkamam sinib ketdi bor-ku, daraxtam yonib ketdi bor-ku, qiynalib ketdim bor-ku, ezilib ketdim bor-ku, siqilib ketdim bor-ku, degan she'r to'qib tashladim bor-ku. Bitganlarimni topdim lalalala. La hammasi erib bitdi. Musollarimizni tashlashimiz kerak. Qayoqqadir manunga bo'q bormi? Manunga nima? Manun ha bo'ldi. Bu men buni xazina xaritasi deb ham kerak emas. Hop. 54 ta nezarak menga yetadi. Mana bu ham kerak emas. Buni boshqa ko'raman. Hop. Menimcha qolganlari kerak bo'ladi. Hammasi ovqatimizni olishimiz kerak. Keyingi qismda uy quraman aniq, chunki hozir bu qishloqni o'mardim. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar. Men bo'lsa bularni pishirishga qo'yib qo'yaman. Keyingi qismda bular pishgan bo'ladi deb umid qilaman. Hammaga xayr, salomat bo'ling.